Assalomu alaykum, bizni hurmatli mijozlar. Yangi ромашка gulimiz chiqdi. Kimga kerak bo'lsa, buni ranglari serob. Kimga qanaqa rang kerak bo'lsa, hamma rangidan bor. Chiqarib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bepul. Bilasizlar. Qanchaga bepul? 5 qopdan доставка miz bepul. Behijolat доставка qilib beramiz. Kapalakchali modellarimiz ham chiqdi. Yangi gul. Bular eng yangiliklar. 5 qopdan O'zbekiston bo'ylab доставка miz mutlaqo bepul. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bunaqa gullarimiz ham chiqdi. Va yana bunaqa gulimiz ham chiqyapti. Buni to'liq расцветка da, xudo xolasa, bola bo'lyapti. Sonidan nimasi yo'q, miqdori yo'q. Serob kimga necha qop qayerga kerak bo'lsa, bemalol aytinglar. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz.